Nechi yo'q? Alo. Alo. Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Hozir senga bitta manzil tashlayman, tez yetib kel. Nima gap, tinchlikmi? Ha, tinchlik, tinchlik. Keyinroq tushuntiraman. Tez yetib kel. Nima problema bo'lib qoldi, o'rtoq? Ha, o'zim. Birga boramiz, o'rtoq. Nima xalq ish bo'lsa, xalq Qo'yaver, keladi. o'rtoq, o'zim, Tinchlik. o'zim borib kelaman. Birga borib kelamiz, o'rtoq. Mayli, o'rtoq, charchama. Qara, bo'pti, Bo'ldi, o'rtoq. xo'p, o'rtoq. Ey, o'rtoq, yaxshimisan? Ey. Ey, nomard. Eng yaqin o'rtog'im bo'lib turib shu ishni qildingmi? Ha? O'rtoq, kechir. Ey, bilasan-u, men uni yaxshi ko'raman-u. Bo'ldi, bo'ldi, o'rtoq. Bilmagandim, o'rtoq, unchalik kutadi deb. Kechir.